Assalomu alaykum aziz muxlislar, sog' omonmisizlar? Hamisha yaxshi kunlarda, bayramlarda, to'ylarda diydor nasib qilsin. San'at, kuy, qo'shiq, she'riyat hamisha hamrohingiz bo'lsin. Men san'atkorlar bilan faxrlanaman. Yaqinda Surxondaryolik bir do'stim Oybekjon har erta tongda Og'abek Sobirovni bir juft ashulasini eshitib ko'nglimni ko'taraman, keyin ishga shoshaman dedi. Men faxrlanib ketdim, chunki Og'abek bilan bizlar zamondoshmiz. Bugun mana shu Xorazm san'atini eng mustahkam ustuni Og'abek sanaladi. Ishlariga omad tilaymiz do'stimizni. Men Tojikiston xalq hofizi bo'lganda Og'abekka bag'ishlab bitta she'r taqdim qilgan edim. Shuni o'zimni kanalimda ham joylab qo'ymoqchiman. Chunki har bir qilingan ijod albatta qalbni, yurakni samimiy ekanligini bildiradi. Og'abek Sobirovga. Ey do'stim, aslida tiriklik unvon, yaxshi amallarga sheriklik unvon, ko'ngilning qa'rida buyuklik unvon, sarbonning nazari muborak bo'lsin. Soz sahnida yoqimli shamol bo'lding, kuy o'ralgan pardaga hilol bo'lding, xushsoatning dardida bilol bo'lding, Qur'onning nazari muborak do'stim. Alloh inom etmish shunday jur'atni, bulbulga qiyoslab bergan davlatni, mard yigit ko'tarar bunday shuhratni, Rahmonning nazari muborak bo'lsin. Osonmas anglamoq san'at so'rovin, yoqmoq million qalbda ishqning olovin, kuylab yengding qancha taqdir sinovin, imkonning nazari muborak bo'lsin. Gulga bulbul qo'nsa kelarmish ifor, sahna sevgan zamoninda betakror, bo'lsin mudom qo'ng'irog'ing jarangdor, zamonning nazari muborak bo'lsin. Aylab Alloh farmoniga ming qulluq, suvorayu dostoniga ming qulluq, qilding kuychi bo'stoniga ming qulluq, farmonning nazari muborak bo'lsin. Ko'zu qoshliq ustozlarni duosi, kibrsizlik payg'ambar muddaosi, volidangni hajda qilgan duosi, sultonning nazari muborak bo'lsin. Ruhi shoddir sulolang ajdodini, sharaf bo'lding bugunning avlodini, tinglading xo'p maqsudu murodini, Imronning nazari muborak bo'lsin. Man yiroq do'st bo'lding kamtar bilan, to'yga bording mushk ila anbar bilan, faxr etarsan beg'ubor anvar bilan, tug'yonning nazari muborak bo'lsin. Yarqirasin minglab ko'krak nishoni, senda buyun buyuk lazgi karvoni, kuylash zavqi haqni bergan unvoni, unvonning nazari muborak bo'lsin. San'atsiz bu zamona oxir bilsang, kamolingdir kasbingni qadr bilsang, zamondoshlik men uchun faxr bilsang, sultonning nazari muborak bo'lsin. O'zbekiston xalq artisti, Tojikiston xalq hofizi Og'abek Sobirovga, uning barcha shogirdlariga sihat omonlik tilaymiz. San'at bayrog'ini baland ko'tarib yuraversinlar.